Nega guruchlar bir xil, lekin narxlari hamma joyda har xil degan savol bizga tushdi. Bu juda oddiy. Avvalambor guruchning narxi bu faqatgina donni narxi emas. Qadoqlash, logistika, saqlash, soliqlar va albatta har bir do'konning ishtahasi. Shuning uchun bozorda boshqa narx, do'konlarda boshqa narx va supermarketlarda yanada boshqa narx bo'ladi. Yana arzonroq qilish mumkinmi? Albatta mumkin. Mana endi agar oliy navli guruchni olib, ichiga 5% maydalangan, 2% nuqsonli va yetilmagan va 2% birinchi navli guruchni solsak, narxi 13 minggacha tushadi. Ana endi oliy navli guruchga 7% maydalangan, 5% yetilmagan va 3% birinchi navli guruchni qo'shsak, narxi 12,5 minggacha tushadi. Raqamlar bilan o'ynash mumkin, foizlar bilan o'ynash mumkin, lekin biz sifat bilan o'ynamaymiz. Agar oliy narx deb yozilgan bo'lsa, demak ichida ham oliy narx. Shuning uchun arzon har doim yaxshi degani emas, qimmat har doim ortiqcha to'lov degani emas. Eng muhimi, nima uchun to'layotganingizni tushuning. Endi siz bilasiz.